Mana bizni yangi obyektimiz. Xudo xohlasa boshlab oldik. 320 kvadrat. Mana shundaysiga bo'ladi. Qo'l arkalari bilan. Mana bosyapmiz sherik bilan. Energetikani olib olganmiz. Mana betonlar chiqqan. Seysmopoyezdlar yeyapti. Ikki kishimiz. Ikki kishi quvalashib yuribmiz mana katta joyda. Mana bu kecha urdik. Naryoqda urdik. Quvalashib yuribmiz ikki kishi mana shunday katta joyda. Xudo biladi. Qachon bo'lamiz, qachon yo'q. Mana shunaqa joylarda. Mana bu yoqlarda urib, bu yoqqa keldik mana. Eng qiziq joyi bor bu yerda. Mana bu yoq. U nari boshigacha bir 40 metr bor-u. Bo'yi uchidan oshiq balandligi. Mana shu yerda ijod qilyapmiz, do'stlar. Ikki kishi bitiramiz, xudo xohlasa. 10 kunda. Mana shunaqa joylar. Vaqt ketdi. 10 kunda. 10 kunda bitiramizmi, Mustafa? Ha? Bitiramiz, bitiramiz. Mana 10 kunda bitiramiz. Shuncha katta joyni, xudo xohlasa, 10 kunda ikki kishi bitiramiz. Hammani ham qo'ldan kelavermaydi.